7,5 millionga nimalar kiradi? Xo'p, 7,5 millionga butun O'zbekiston bo'yicha доставка miz kiradi birinchi bo'lib. Xo'p. Keyin divanimiz, ikkita тумбочка, светильник lari ham bor. Divanning tagida sondiqlari bor. Xo'p, трюмо yimizga kelsak, трюмо ni секрет joylari ham bor. Hammasini ko'rib ko'rasizlar. Шарнир lari vakuum. Xo'p, shkaflarimizni ham ichlarini ko'rib ko'rasiz. Xo'p, bunisimiz ikki qanotli пуфик imiz kiradi keyin. Xo'p, расцветка larimizda bunisi коричневый ga oq kombinatsiya bo'lgan цвет imiz. Xo'p, oq so'raganlarga oq ham qilib beraveramiz. И boshqa ranglarda ham qilib beraveramiz. Xo'p, bunimizga keladigan bo'lsak, bunimizda ham спальный, ikkita тумбочка si, светильник lari yonadi buni ham. Xo'p, трюмо larimiz ichlarini ham ko'rib ko'rasizlar. Bularimizda ham секрет larimiz bor. Xo'p, shkaflarimiz ham shu holatda mana. O'rtada g'aladonlarimiz ham bor. Mana, katta размер da ishlangan, xudo xohlasa. Пуфик larigacha аккуратный, chiroyli. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bundan-da chiroyli fasonlarimiz ko'p. Hali, xudo xohlasa, bular boshlanishi.